120 000 qayerdayu, 60 000 qayerda? Qarang, sizlar uchun nima topib qo'ydim. Golden Rose beradigan effekti Beauty Creation bilan bir xil ekan, qizlar. Beauty Creation rangi. Endi Golden Rose'dan qaranglar. Bir xilligini qaranglar, даже strukturasi bir xil, чувствовать qilsanglar bilasizlar. O'ng ko'zimga Beauty Creationni suramiz. Beauty Creation o'zi strukturasi zo'r. Analog bo'lib Golden Rose chiqibdi. Chunki Beauty Creationni topish juda qiyin, qizlar. Chap ko'zimga Golden Rose'dan 51 Moonlight rangini suramiz. Bir xilmi? Lila bo'lsa, mana olinglar. Lila bo'lmasa, mana olinglar. Qizlar, lekin sizlarni bilmadim-ku. Bu yoq ko'zimda Beauty Creation, lekin bu yog'imda Golden Rose, lekin menga ko'proq buni turishi yoqdi. Kommentariyada sizlar ham aytib ketinglar, qaysi birini turishi ko'proq yoqdi. Voy, labim ham bunaqa rangga bo'yamayman, jinnimisan, ol buni. Sizlar ham shu rangga suradilar deb o'yladinglarmi? Adashmadinglar, suramiz. Bu rang unaqa ko'ringan bilan buni hididan yeb qo'yginglar keladi. Bu ham Golden Rose'dan. Tarkibida vitamin E ham bor. Qizlar, ko'rdinglarmi? Ko'rinishidan вообще rangi bilinmaydi. Lekin hidi shundoq kelib turadi.